Assalomu alaykum. Efirda navbatchilik qismi ko'rsatuvi. Studiyada Dilafruz Mirzamahmudova tanishing bugun dasturimizda. Poytaxtda sodir bo'lgan o'lim bilan bog'liq yo'l transport hodisalari tafsilotlari. Yo'l transport hodisalari nega sodir bo'lmoqda? Mavzu yuzasidan maxsus intervyu. Dorifurush shaxs qo'lga olindi. Fuqarolar tinchini buzgan bloger javobgarlikka tortildi. Navbatchilik qismi. Poytaxtda ikkita dahshatli yo'l transport hodisasi sodir bo'ldi. Qurbonlar bor. Batafsil axborotni Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi axborot xizmati xodimi Jamoliddin Nasimov taqdim etadi. Ommaviy axborot vositalarida yo'l transport hodisalari haqidagi xabarlarni har kuni o'qiymiz, tomosha qilamiz. Ammo hech o'z-o'zimizga savol berib ko'rmaymiz. Bir kunmas bir kun men bilan ham mana shunday holat yuz berishi mumkin-ku deb. Tezlik, yo'l harakati qoidalarini ko'r-ko'rona buzish bugun fuqarolarning o'limi bilan yakun topmoqda. So'zlarimiz biroz og'irroq bo'lsa-da gapirishga majburmiz. Ya'ni birgina o'zini bosib olmagan qoidalarga amal qilishni yoqtirmaydigan shaxslar sabab begunoh insonlar jabr ko'rmoqda yoki bu dunyoni erta tark etmoqda. Tasavvur qilyapsizmi? Bugun erta tongda ko'chaga chiqqan soppa-soq inson uyiga qaytmayapti. Qaramog'idagi farzandlari yetim bo'lib qolmoqda. Yana kimdir farzand tog'ida kuymoqda. So'zlarimizni aniq misollar bilan davom ettirsak, 2021 yil 16-dekabr kuni soat 21:30 larda Yangi hayot tumani Binokor ko'chasida Cobalt rusumli avtomashina haydovchisi belgilanmagan joydan yo'lni kesib o'tayotgan 25 yoshli fuqaroni urib yuborgan. Natijada fuqaro voqea joyida olamdan o'tadi. So'rab qolamanki, yo'lni belgilangan joydan o'tishlaringizni iltimos qilib qolaman. Mana ko'rib turibsiz, og'ir oqibatli sodir bo'lgan holatdan 30 metr narida piyodalar o'tish joyi mavjud edi. Lekin mana shu fuqaro shu piyodalar o'tish joyidan o'tmaganligi sababli mana shunaqangi noxush holatlar yuz berdi. Belgilanmagan joydan yo'lni kesib o'tgan fuqaroni urib yuborgan haydovchida ayb deyish fikridan yiroqmiz. Ammo tezlik katta bo'lmasa, avtomobil boshqarayotgan shaxs hushyor bo'lganda edi. Mazkur yo'l transport hodisasining oldi olinishi mumkin edi-ku. Qayerga kelganingizda bu piyodani ko'rdingiz? Piyodani ko'rganim yo'q. Chap qator. Chap qatordan kelyapsiz. Kelyapman. Hozir videoregistratorimda ko'rganda men o'zim yo'lga qarab ketyapman. Mana yonboshga qaraganim yo'q. Yo'lga qarab ketayotgan holatimda shuna keldim, paq etdim mashinamga bir narsa. Shuna risk tormoz bosdimda, to'xtadimda, orqaga yurdim, qarasam odam yotgan ekan. Birinchi tez yordamni ko'rsatib, mashinam tayladimda. Bola ham bor. O'zimizdan shu bolaning mashinasiga mindirdim, 16 ga bor. Mazkur holat yuzasidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 266-moddasi 2-chi qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Sergeli tumani Yangi Qo'yliq ko'chasida sodir bo'lgan yo'l transport hodisasiga ham e'tibor qarating. 29-dekabr kuni taxminan soat 14:00 larda yuk mashinasi 53 yashar fuqaroni urib yuborgan. Mercedes rusumli yuk avtobusi davlat raqami 01M008396 bo'lgan avtobusi yo'l qatnov qismini belgilanmagan joydan kesib o'tayotgan piyodani urib yuborgan. Jarohat oqibatida vafot etgan. Mazkur holat yuzasidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 266-moddasi 2-chi qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Guvoh bo'lganingizdek, ikkala holatda ham yo'lni belgilanmagan joyidan kesib o'tish va ehtiyotsizlik ayanchli yakun topdi. Siz ham hushyor va ogoh bo'lasiz degan umiddamiz. Yo'l transport hodisalari nega sodir bo'lmoqda? Mavzu yuzasidan Jamoliddin Nasimov maxsus intervyu oldi. O'tgan yili nechta yo'l transport hodisasi sodir bo'lganligi haqida ma'lumot berildi. Nimaga yo'l transport hodisalari sodir etilyapti? Ayanchli ana shunday holatlarni ko'rganimizda ichimiz, qalbimiz larzaga kelmoqda. Qo'pol bo'lsa ham aytaman, bir ahmoqning orqasidan u ham jabrlanuvchi yoki bu dunyoni erta tark etyapti. Chetga chiqib qarasam, tinmay yig'lashmoqda. O'tgan yili o'lim bilan bog'liq nechta yo'l transport hodisasi sodir bo'ldi? Assalomu alaykum. Bugungi kunda yo'l transport hodisalari jamiyatimizda uchrayotgan eng og'riqli muammolardan biri desak, menimcha gaplarim o'rinli bo'ladi. Ana shu maqsadda bugun Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi axborot xizmati rahbari mayor Qahramon Xudoyberganovni suhbatga taklif etganmiz. Assalomu alaykum Qahramon aka. Jamoliddin aka, assalomu alaykum.
Qahramon aka, sizga birinchi beradigan savolim shunday ediki, nimaga yo'l transport hodisalari sodir etilyapti? Albatta, juda ham o'rinli savol berdingiz. So'nggi paytlarda ko'rishimiz mumkin. Poytaxtimiz Toshkent shahrida yoki boshqa viloyatlarda ham ana shu og'ir oqibatli inson o'lim bilan bog'liq yo'l transport hodisalarini ko'rmoqdamiz yoki ijtimoiy tarmoqlarda ayanchli ana shunday holatlarni ko'rganimizda ichimiz, qalbimiz larzaga kelmoqda. Shunday holatlar sodir bo'lishi sabab ochiq aytish kerak, hozirgi so'nggi paytlarda haydovchilarga yo'llarda harakatlash madaniyati yetishmasdan jamoadonaga shunaqa deb bilaman. Ko'rishingiz mumkin, haydovchi agar belgilangan tezlikni oshirmasa, to'g'ri o'zini yo'lda yursa yoki yo'l harakat qoidalariga rioya qilsa, o'sha manzilga boradi. Bizda ko'rishingiz mumkin, yoshlarni juda ham yosh haydovchilarni ko'rishingiz mumkin so'nggi paytlarda tungi vaqtlarda ayniqsa. Yoki ana shu siz bilan birga ham reydlarda ham ko'rishingiz mumkin, tezlikni oshirishi yoki ana shu yo'l harakat qoidalarini go'yo ular pisand qilmaslik oqibatda yoki jamoadonlarga ochiq aytish kerak, avtomashina mast holatda boshqarish holatlari ham tungi vaqtlarda ko'p. Ochiq aytish kerak. Yo'l harakati qoidalarini qo'pol ravishda buzilishi bugungi kunda yo'l transport hodisalarini sodir etilishiga asosiy sabablardan biri demoqchisiz. Albatta. Yo'l tartibni yoqtiradi-da. Yo'lda tartibli bo'lgan haydovchi menimcha hech qanday bir ko'ngilsiz holatlarga duch kelmaydi. Lekin achinarli bo'lsa ham aytaman, bugungi kunda kimdir begunoh odam u yo'l harakati qoidalariga amal qilib harakatlanyapti, lekin qo'pol bo'lsa ham aytaman, bir ahmoqni orqasidan u ham jabrlanuvchi yoki bu dunyoni erta tark etyapti. Ko'ryapmiz, bugungi kunda ommaviy axborot vositalarida e'lon qilinayotgan yo'l transport hodisasi haqidagi xabarlar bu oddiy holga aylanib bormoqda. Oldin bir avariya haqida bir xabar eshitsak, boshqacha bo'lardik, to'g'rimi? Jiddiy qabul qilardik. Voy, shu yerda yo'l transport hodisasi sodir bo'pti. Hozirgi kunda oddiy hol. Palon joyda mana bunaqa avariya bo'pti, piston joyda mana bunaqa avariya bo'pti degan so'zlar har bir suhbatda orasida. Endi mana 2021-yilni ham ortda qoldirdik. Hozir 2022-yil. O'tgan yili poytaxtda nechta o'lim bilan bog'liq yo'l transport hodisasi sodir bo'ldi? Jamoliddin aka juda to'g'ri ta'kidladi. So'nggi paytlardagi bo'layotgan holatlarni odamlar ko'rib go'yoki oddiy holatda qabul qilishmoqda. Lekin odamlar shunday qabul qilsa, biz bevosita harakat xavfsizligini ta'minlovchi xodimlar, mutaxassislar, ishonasizmi yo'qmi, deyarli har kuni shunday voqea joyiga chiqqanda tasavvur qilish qiyin. Biz haligi holatni ko'zimiz bilan ko'rib, jarayonni o'zidagi haligi jabrlanuvchini yaqinlarini yoki bir vaziyatga kelganda yoki bir og'ir oqibatli o'lim bilan bog'liq holatda bo'lganda ich-ichingizdan og'ir holatga tushasiz. Ishonasizmi, shunaqa holatlar ham bo'ladi. Biz bilan voqea joyiga chiqqan jarayonda operatorlar ham shunaqa holat bo'lgan. Chetga chiqib qarasam, tim yig'lashmoqda. Sebzor Nurafshon otalar chorag'asida o'lim bilan og'ir oqibatli holat bo'lgan. Ana shu yerda ona va farzandi maktab o'quvchisi voyaga yetmagan farzand qizimiz vafot etgan holatda voqea joyiga chiqqan joyimizda men bilan birga operatorlar guruh a'zolari borgan voqea joyiga tezkorlik bilan jarayonni ko'rganimizda ana shu yerda yotgan onani, faryosh bir qizaloqni ko'rganimizda bizda ham ta'sirlandik. Biz ushlab turibmiz o'zimiz, lekin yonimda operatorlarim joyidan chiqib ketib qoldi. Yoniga borib uni tushuntirdim. Bu ish, xizmat mana shu vaziyatda shunaqa bo'lib turadi holatlarni. Shu holatni o'zi ham albatta og'ir. Jamoadonlarga hech bir haydovchi ko'chaga chiqib men shunday bo'laman demaydi. Bu har bitta holat ixtiyosiy oqibatda sodir bo'ladi. Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi tomonidan bevosita shuni oldini olish bo'yicha targ'ibot avtokarvon tashkillashtirildi. Yo'llarda harakatlanish madaniyatini oshirish bo'yicha piyodalar bilan bog'liq maxsus reydlar tashkillashtirmoqda va tungi vaqtlarda ko'rishingiz mumkin Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi tomonidan tizimli ish yo'lga qo'yilgan. Bevosita ana shu og'ir oqibatli yo'l transport hodisasini oldini olish hamda jamoat tartibini saqlash, harakat xavfsizligini ta'minlash maqsadida maxsus reydlar o'tkazilmoqda. Maxsus reydlar o'tkazilib, ana shu maxsus reydlar orqali ham ana shu holatlar oldini olmoqda. Nima uchun? Sababi ana shu maxsus reydlarda spirtli ichimlik ichgan haydovchilar aniqlanmoqda yoki maxsus reydlarda so'nggi paytlarda aksariyat yoshlarning biz ichimiz mumkin psixotrop moddalarga kirib bormoqda va shundan oldini olmoqda. Agarda biz o'ylab ko'ring, bir misol uchun maxsus reydlarda yoki ana shu tadbirlarda bizni post patrul xodimlari yoki yo'l patrul xodimlari shunday holatlar aniqlamasa kim kafolat beradi? Ertaga shu haydovchi ana shu holatda ketayotgan vaqtda bir insonning hayotini yakunlashiga yoki psixotrop modda iste'mol qilgan fuqaro yana shu narsani tarqatib sotib yoki ana shundan boshqa bir insonni hayotiga nuqta qo'yishiga shu holatlar orqali ko'plab holatlarni oldini olmoqda deb o'ylayman.
Mana qo'lingizda statistik ma'lumotlar turibdi. Siz suhbatimizga yaxshi tayyorgarlik ko'rganga o'xshayapsiz. O'tgan yil o'lim bilan bog'liq nechta yo'l transport hodisasi sodir bo'ldi? Bir yil davomida 100dan oshiq o'lim bilan bog'liq holat qayd qilingan. Biz barchasi bo'yicha tegishli chora-tadbirlar belgilaymiz. Tegishli, ya'ni shunday holatni ana shu joyda bo'lmasligi uchun ish olib boramiz. Misol uchun, mana so'nggi paytlarda ko'rishingiz mumkin, ayrim fuqarolarga bu narsa yoqmasligi mumkin. Biz tezlikni o'lchash radarlarini ko'paytirmoqdamiz. Bevosita bu, bevosita bu ham ana shu haydovchilarning tezlikni oshirmasligi turtki bo'ladi. Sabab nimada aynan o'limga olib kelishi? Kimdir avtomobilni qirib olsa, bu to'g'ri tushunamiz. Avtomobil ko'p deymiz, lekin ayanchli yo'l transport hodisalari o'sha bir chiroyli avtomobil umuman avtomobilni tanib bo'lmaydigan ahvolga kelib qolyapti-da. U ichidagi odamni tasavvur qilish juda qiyin. Poytaxtimiz hududida 100dan oshiq o'lim bilan bog'liq holatlar qayd qilingan bo'lsa, ko'rishingiz mumkin, bevosita ana shu o'lim bilan bog'liq holatlarning 80dan oshig'i belgilangan tezlikni me'yordan oshirish holatlari orqali sodir bo'lgan. Va ko'rishingiz mumkin, 5 ta holatda ana shu svetofor qoidalariga rioya qilmaslik yoki 25 ta holatda ko'rishingiz mumkin, chorraha qoidalariga rioya qilmaslik yoki mast holatda avtomashina boshqarish holati orqali ham o'lim bilan bog'liq holatlar qayd qilingan. Piyoda maxsus joy bo'ladi, har qanaqa vaziyatda ko'ramiz, kuzatamiz. Yo'l belgi o'rnatilgan, ana shu zebra chiziqlar chizilgan yoki yo'l belgisi qo'yilgan joy bo'ladi, lekin aksariyat piyodalar go'yoki shosh hisobiga belgilanmagan joydan o'tib e'tibor qilishmaydi ular. Va ana shuni oqibatda ham ko'rishingiz mumkin, ana shu Olmazor tumanining holati ko'rishingiz mumkin. Piyoda belgilanmagan joydan o'tib yo'lning o'rta qismida turgan holatda piyodani Matiz avtomashinasi urib ketmoqda. Ana shu Matiz avtomashinasi zarba oqibatida katta yuk mashinasini tegiga piyoda tushib ketib, yuk avtomashinasi piyodani bosib ketmoqda va o'lim bilan bog'liq holat qayd qilinmoqda. Mana yo'l transport hodisalari sodir bo'lyapti. Sizlar maxsus reydlarni o'tkazyapsizlar, men o'zim ham guvoh bo'lyapman, bir necha bor ko'chaga chiqib. Qarang, o'zi spirtli ichimlik iste'mol qilib olgan, lekin ana shu yerda xizmat o'tayotgan ichki ishlar organlari xodimlari, yo'l patrul xizmati xodimlariga faol qarshilik ko'rsatish, ularni haqoratlash, ularga umuman olganda ish vazifasini olib borish uchun to'sqinlik qilish holatlari ham duch kelyapti. Meni shaxsan jurnalist sifatida fikrim shunda ediki, agar u spirtli ichimlik iste'mol qilgan bo'lsa, uni xodim to'xtatib qolmasa, kimdir kimlarnidir o'ldirishi mumkin-ku, to'g'rimi? Bu narsani nima deb o'ylaysiz, fuqarolarimiz nimaga hisobga olmayapti? Maxsus reydlarda yoki kunduz kuni ham ko'rishingiz mumkin, o'sha yo'l patrul xizmati xodimini qonuniy talabini bajarmaslik yoki aksariyat tungi vaqtlarda ichishingiz mumkin, hozir spirtli ichimlikni iste'mol qilib biladi jazo muqarrarligini. Jazodan qochish maqsadida haydovchilar har qanaqa yo'lni sodir qilishadi. Baqir chaqir qilishadi, janjal qilishadi, qo'l ko'tarib ko'rishadi. Lekin biz Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi tomonidan tungi paytlarda ana shu haydovchilarni aniqlangan holatlar bo'lgan taqdirda ularga nisbatan keskin chora ko'riladi. To'xtata olmasak, agarda u yana o'z yo'ldan kesib davom etsa, balki qarama-qarshiga chiqib, bir insonni, bir oilani hayotiga nuqta qo'yadimi, yo'qmi? Yoki bir tezlikni oshirib, svetofordan qizil chiroq rioya qilmasdan yoki og'ir oqibatli yo'l transport hodisasi sodir qiladimi yoki o'zini yoki yondagi o'zini bilan birga olib ketayotgan insonlarni hayotini xavf ostiga qo'yadimi, yo'qmi? Hech kim bilmaydi. Bolalar bilan bog'liq yo'l transport hodisalarini oldini olish uchun Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi qanday ishlarni amalga oshirmoqda? Hozirgi vaziyatdagi asosiy biz tomonidan ko'proq e'tibor qaratilayotgan yo'nalish, ya'ni bevosita piyodalar va bolalar bilan bog'liq holatlarga. 2021 yil davomida ko'rishingiz mumkin, 20dan ortiq maktablar jihozlandi. Biz maktablarni bevosita yo'l harakati qoidalari, maxsus plakatlar, maxsus jihozlar bilan jihozladik. Bu bizga nima beradi? Bu bizga bolalarni sinfxonada o'qiyotgan o'quvchilar ko'rib, ko'zi bilan guvoh bo'lishadi. Yo'l patrul xodimlari borib dars berish jarayonida yoki o'qituvchilar borib dars berish jarayonida ana shu jihozlardan foydalanishadi va biz hozir asosiy e'tiborni yana bu 2022 yil davomida ko'plab maktablarni bevosita yo'l harakati jihozlari bilan jihozlash, bu narsani maqsad qilmoqchimiz. Faqat yo'l harakati qoidalariga rioya qilishlikni bizga ana shu yuzasidan ham ko'mak yordamchi bo'lishingizni iltimos qilamiz. Azizlar, biz bugun yo'l transport hodisalarining oqibatlari haqida suhbatlashdik. Ko'rganlaringizdan xulosa qiling. Siz oilangiz uchun kerak insonsiz. Salomat bo'ling.
Ichki ishlar vazirligi, jinoyat qidiruv bosh boshqarmasi va Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi xodimlari kuchli ta'sir qiluvchi dorilarning noqonuniy savdosi va saqlanishiga chek qo'yishmoqda. Chilonzor tumanida o'tkazilgan tezkor tadbir tafsiloti hozirgi lavhamizda. Shu kunlarda ichki ishlar organlari va boshqa huquqni muhofaza qiluvchi idoralar bilan hamkorlikda kuchli ta'sir qiluvchi va nazorat ostidagi dori vositalarining noqonuniy saqlanishi va sotilishiga chek qo'yilmoqda. Jumladan ichki ishlar vazirligi, jinoyat qidiruv bosh boshqarmasi va Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi xodimlarining Chilonzor tumanida olib borgan tezkor tadbirlari davomida 1991-yilda tug'ilgan Orif ismli shaxsning vaqtinchalik yashash manzili xolislar ishtirokida ko'zdan kechirilganda kuchli ta'sir qiluvchi dori larni sotish maqsadida saqlab kelayotganligi aniqlandi. Jinoyat qidiruv tezkor xodimlar tomonidan ashyoviy dalil sifatida olingan jami dori vositalari 498 ta Zardex, 528 ta Regapen tashkil qilmoqda. Ko'chada yurganda bolalar shunaqa dori taklif qilishdi, sotsang yaxshi pul topasan dedi. Ijaraga turgan xonadonimda kechki soat 10'larda 15 dekabr kuni zo'rni kuchalishdi. Eshikni ochdim, ichki ishlar xodimlari kelishdi. Regapen dori vositasini guvohlar bilan qo'lim bilan ko'rsatdim. Adashib shu yo'lga kirib qoldim. Pushaymonman, xalqimizdan ham uzr so'rayman. Qaytib bu yo'lga umuman kirmayman. Mazkur holat yuzasidan Chilonzor tumani ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi tergov bo'limi tomonidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 251-1 moddasi 2 qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Ko'p qavatli uylar oldida pirotexnika vositalaridan foydalanib fuqarolar tinchini buzgan shaxslar javobgarlikka tortildi. Bu haqda ichki ishlar bosh boshqarmasi axborot xizmati xabar qilmoqda. 2022-yilning 1-yanvar sanasi, soat taxminan tongi 5. Yunusobod tumanidagi bir nechta ko'p qavatli uylar joylashgan hudud pirotexnika ovozidan larzaga keldi. Oqibatda tinch uyquda yotgan aholi halovati buzilib, yosh bolalar, keksa va bemor insonlarning xavotiriga sabab bo'ldi. Yuz bergan voqeadan so'ng ko'pchilikning e'tirozi bildirilgan murojaatlar Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasiga kelib tushadi. Olib borilgan tezkor tadbirlar natijasida jamoat tartibini buzgan shaxslar nomiga oydinlik kiritildi. Yoshim 22-da. Birinchi slov kuni soat ertalabki 4:30 Endi odamlarning kayfiyatini ko'tarish uchun mana yangi yil bilan tabriklash uchun qilgan narsa edi. Endi men bunaqa bo'ladi deb o'ylamagandim. O'sha kechqurun salyut otib, odamlarni, qariyalarni, mana yosh kattalarni, kasal odamlarni anaqasiga nima deydi, tinchlikni buzganimiz uchun boshqa aytalmaydi, o'zi so'raymiz. Degan ishimizdan pushaymon. Bombichkani bitta donasi qoladi. Pirotexnika vositasi salyut tarzida 7 ta o'qi. Uni Yunusoboddan 300 ming sotib oldik Doniyor bilan birgalikda. Keyin pastga tushirildi. Tushganidan keyin bola olib tushgan ekan. Ketilgandan keyin mashina portlatamiz. Kontent uchun storiesga qo'yamiz. Hech kim bezovta qilmaymiz. Bo'ldi, bo'ldi, bosib yuboramiz dedi. Afsusdamiz. Odamlardan uzr so'rab qolamiz o'sha kuni odamlarni bezovta qilganimiz uchun. Shu 31 kechasi, 1-ga o'tar kechasida bo'lgan ishdan afsusdamiz. Shu agar bizani deb tinchini buzilgan odamlar bo'lsa yoki deb bizani deb azor chekkan odamlardan uzr so'raymiz. Boshqa aytilmaydi. Ularning tinchligini buzganimiz uchun uzr so'rayman. Qilgan ishimizni oqibatini o'ylamaymiz. Ikkinchi unaq narsa qaytarmasligiga so'z beraman. Ma'lum bo'lishicha, qo'shtirnoq ichidagi tungi qahramonlar shu manzilda yashovchi fuqarolar bo'lib chiqdi. Ular yangi yil bayramini bahona qilib, ko'ngilxushlik uchun vaqt yarim tundan oshganda salyut va portlovchi pirotexnik vositalardan foydalanganlar. Bu ham yetmaganidek, jarayonni videoga olib, ijtimoiy tarmoqlarga joylashtirganlar. Axir ko'p bora aytilgan va ogohlantirilgan, pirotexnika vositalardan foydalanib, aholi tinchligini buzish mumkin emas. Nahotki bu yigitlar mana shunday oddiy haqiqatni unutgan bo'lsalar, bunday befarqlik uchun ularga nisbatan qonunchilikka ko'ra ma'muriy javobgarlik belgilandi. Mazkur holat yuzasidan ushbu fuqarolar O'zbekiston Respublikasining ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 185-1 moddasi bilan ma'muriy javobgarlikka tortildi. Aziz yurtdoshlar, hurmatli fuqarolar, yana bir bor eslatib o'tamiz. Jamoat joyida, aholi gavjum hududlarda, ko'p qavatli uylar oldi va shu kabi maskanlarda shovqin ko'tarish, musiqani belgilangan me'yordan baland qo'yish,
Pirotexnika vositalaridan foydalanish, ayniqsa tungi vaqtda osoyishtalikka rahna solish ma'muriy javobgarlikka sabab bo'ladi. Siz UzReport TV telekanalda navbatchilik qismi ko'rsatuvini tomosha qildingiz. Dasturimizni Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalar orqali ham kuzatib borishingiz mumkin. Xabarlar sharhi bilan studiyada Dilafruz Mirzamahmudova bo'ldi. Salomat bo'ling.